Atiga 297 bin so'mdan boshlab 1 550 000 so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar. Baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek jon namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad as-sodiqul va'dil amin. Allohumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadika as-solihin. Amma ba'd. Assalomu alaykum wa rahmatullohi ta'ala wa barakatuh. Alloh azza va jalla qilayotgan ibodatlarimizni husn qabul qilgan bo'lsin. Tazkiyatun nafs darslaridan navbatdagisi. Avvalgi o'tgan darslarimizni qisqacha takrorlab qo'yadigan bo'lsak, asosiy nuqtalari Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man arafa nafsahu arafa robbahu." Kim o'zini tanisa, Robbisini tanibdi. Boshqa hadisda aytdilar: "Arjahukum aqlan ashaddukum hubban lillahi azza va jalla." Ichingizlarda aqli rojihroqlari Allohga muhabbati qattiqroqlari. Ya'ni kimni aqli pishib yetgan bo'lsa, u Alloh taologa muhabbati qattiq bo'ladi. Odamlar uch xil bo'ladi. Allohning mahluqotlarini tanigan odamlar, Allohning buyruqlarini tanigan odamlar, Allohni o'zini tanigan odamlar. Allohning mahluqlari haqida va Allohning buyruqlari haqidagi ilmni o'rganishlik bir xil. Kitob kerak, o'qish kerak, domla kerak, takror kerak, mutolaa kerak, ekzamen kerak. Mana shu ikkala ilm o'rganishlik yo'li bir xil. Va mana shu mehnatni qilgan odamga mana shu ikkita ilm kallasida natijasi qoladi. Ammo Alloh taoloni o'zini tanitadigan ilmni o'rganishligini birodarlar yo'li boshqacha. Chunki Alloh laysa kamitslihi shay'un bo'lgan zot. Hech bir narsa Allohga o'xshamaydi. Alloh hech narsaga o'xshamaydi. Modomiki shunaqa bo'lgandan keyin Allohni mahluqotlarini tanitadigan ilm bilan Allohni o'zini tanitadigan ilm ham bir-biriga o'xshamasligi kerak. Mana bu birinchi ikkita ilmni yo'li bir xil dedik-a, sanadi kitob, domla va hokazolar. Ammo Allohni tanishlik uchun Imom G'azzoliy nima dedi? Jahid tushahid. Jiddu jahd qil, mehnat qil, nafsini qiyna, nafsini mehnatga sol, shunda ko'rasan. Tushunalimi? Birinchi ikki tilimda o'rganishlik faqat zehni zo'r, xotirasi mustahkam odamlar uchun. Hammani ham zehni zo'r emas. Demak, bu shariy ilmlarni yoki dunyo ilmlarini o'rganishlik hammaning qo'lidan kelmaydi. Ammo Allohni qarangda ajib. Allohni tanitadigan ilmning narxi baland. Lekin bu hammaning imkoniyatida. Nafsingiz xohlayotgan ishni teskarisini qilasiz. Shariat taklifotini nafsingiz xohlamayotgan bo'lsa ham qilasiz. Kekirdaydan o'sha sizning nafsingizni turasan ma deysiz. Ini Alloh taolosi sizga o'zini nurini soladi qalbingizga. Yana qaytarib aytaman. Allohning mahluqotlari haqidagi ilm, Allohning buyruqlariga haqidagi ilm. Bu ilmlarni o'rganish yo'li bir xil va buni hamma ola olmaydi. Zehni har xil. Alloh taoloni tanitadigan ilm bu ikkala ilmdan baland, lekin bunga hammaning imkoniyati bor. Kim jonini ko'proq riyozatga solsa, kim nafsini ko'proq sindirib tursa, shaytonning boshini qayirib tursa, shariatni ramkasida turadigan bo'lsa, mana shu bandaga Alloh taolo agarchi odam Qur'onni zo'r o'qiy olmasa ham, 10 mingta hadisni bilmasa ham, shariy ilmlarni zo'r o'rganmagan bo'lsa ham, Alloh taolo berib olar ekan shu narsani. Allohning rahmatini, adolatini ko'ryapsizmi? Agar Allohni tanitadigan ilm ham zehnga muhtoj bo'lganida qancha-qancha odamlar bu ilmdan bahra ololmay qolgan bo'lar edi. Aytiladi, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning so'zlari shariat. U zotning fe'llari tariqat, holatlari haqiqat.
yangi so'zlar. Tariqat va haqiqat. Nima bilamiz bu haqida? Rasulullohning so'zlari shariat. Nimani buyurgan bo'lsa, u narsa shariat. Nimadan qaytargan bo'lsa, u ham shariat. Nimani taqrir qilgan bo'lsalar, u ham shariat. Nimani ustida sukut qilgan bo'lsa, bu ham shariat. Masalan, ana shu g'azovatlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida kalta kesadi pishirishdi. Kalta kesa ichki mardimiz shuni pishirishdi. Rasulullohga uzatishganida qo'lini uzatib turib, "Nima bu?" dedilar. Manaqa ichki mard deganida qo'lini tortib oldilar. Shunda Xolid ibn Valid, "Ahromun huwa ya Rasululloh?" "Harammi?" deganida, "Yo'q, bizda bu narsa yeyilmaydi" dedilar. Endi bu degani yeyoringlar degani, mana shu ham shariat bo'ladi. Rasululloh indamagan bo'lsa, qissa bo'laveradi degani. Shariatda qaysi narsa man qilinmagan bo'lsa, shu muboh degani. Tushuntira oladimmi? Shariatda mana bu narsa yo'q edi shariatda. Masalan, svetofor yo'q edi. Svetofor yo'q edi, samolyot yo'q edi, telefon yo'q edi, yo'q edi. Paydo bo'ldi. Bu muboh deyiladi. Modomiki bu narsani haromligi dalillar bilan isbotlanmagunicha. Rasulullohning fe'llari tariqat. Birodarlar, tariqat bilan shariatning farqi bor. Nima u? Shariatning olimi bor, tariqatning olimi bor. Shariatning olimi senga Rasulullohning namozi qanday bo'lganligini, namozining kayfiyatini aytib beradi. Qanday o'qigan, necha rakat o'qigan, rukuda qanday turgan holati, qiyomda turganda nimani o'qigan, namozni farzi, sharti, vojibi, sunnatini bayon qilib beradi. Bu namozning suratini sizga bayon qilib beradigan odam shariat olimi bo'ladi. Endi tariqat olimichi? Uni nima o'rgatadi senga? Biz hozir o'sha shariatni o'rgandik. Tariqatni, tasavvufni, haqiqatni o'rganmadik. Biz shuni o'rganmoqchimiz, birodarlar. Mana shu darsimizdan ko'zlagan maqsadimiz shu. Tariqat olimi Alloh tomonidan senga bir karomat berilishi uchun nima qilishing kerakligini o'rgatadi. Allohning amrida mustaqim bo'lishing lozim deydi. Ko'zingni haromdan tiy, qorningni harom shubhali luqmalardan saqla, seni istiqomaga buyuradi. Mana shu tariqat ulamolarining ishi. Shuning uchun namozga kelayotgan odam qarasiz, namozini shakli surati juda ham zo'r. Tahorati chiroyli oladi, o'rgangan. Ruku sajdalari o'rnida o'rgangan, qiroati, tasbih tahlillari o'rnida. Namozning surati zo'r. Namozning surati zo'r. Lekin tariqatdan, qalb tarbiyasi, nafs tarbiyasidan bexabar bo'lganligi uchun nechinchi rakatda turgani esdan chiqib qoladi. Shuning uchun namozda ko'zimizga yosh kelmaydi. Shariat ilmi amallarni tashqi ko'rishini o'rgatadi sizga. Tariqat ilmining olimi sizni nafsingizni ibodatini, nafsingizni tarbiyasini o'rgatadi. Biz shuni o'rganmoqchimiz. Demak, shariat, tariqat, uchinchisi haqiqat. Rasulullohning holatlari haqiqat. Alloh taoloni tanishda birodar, bir holatdan ikkinchisiga o'tishing, bir martabadan ikkinchisiga ko'chishing, bir manzilatdan keyingi manzilatga yuksalishing haqiqat ulamolarining ixtisosidan. Soddaroq aytsam, ol mushlash o'ynar eding. Kim bilandir. Aytishar eding, mushlasa mushlashib ketar eding. U bir holat edi. Agar sen shariatni o'rganding, tariqatni o'rganding, endi haqiqatga kelgan bo'lsang, bir pog'ona ko'tarilgandan keyin senga g'udur-g'udur qilib so'ysa, bunday qarab turib, indamay ketadigan bo'lib qolasan. Bo'yanmi shu narsa bir amalda hayotingizda? Avval shularni bittasi edingiz. Qirqishib, tortishib, so'kinishardingiz. İmam Ghazali aytdi, "Cahid tushahid." Joningni qiyna, nafsingni qiyna, mehnat qil, kuch sarfla, keyin ko'rasan. Demak, ilm olish uchun kitob, muallim, qiroat, takror lozim bo'ladi. Alloh taoloni tanishga esa istiqoma, dinda mustaqim turishni kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Shayyabatni Hud va ahovatuha." Meni Hud surasi va uning oyatlari qaritib yubordi. Haqiqatan Hud surasi tushganidan keyin Rasulullohning shaxsiyatida qarilik alomatlari birdaniga paydo bo'la boshladi.
soch soqollari oqlar kirdi. Qariyotgani ko'rinib qoldi bir qisqa muddatda. Rasululloh vafot etdilar. U zot Rafiqul Aloga hijrat qilganlaridan keyin sahobalarning biriga birini tushiga kirdi. Shu hadisni sharhlarda keladi. Haligi sahobiy so'radi: "Yo Rasululloh, siz meni Hud surasi va uning oyatlari qaratib yubordi degan edingiz. Qaysi oyatni qaratuvdi sizni?" deb so'raydi. Rasululloh javob berdilar: "Fastaqim kama umirta oyati." Bas, ey Muhammad alayhisalom, siz o'zingizga buyurilganidek to'g'ri yo'lda bo'ling oyati. Sizga buyurilganidek mustaqim bo'ling, to'g'ri yo'lda turing degan oyat tushganda payg'ambarimiz buyurilganidek mustaqim tura olyapmanmi degan g'am bilan Rasululloh qarab ketgandilar. Alloh buyurgandek mustaqimlikka qancha yaqin kelsangiz, shuncha darajasi ko'tarilaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Kafa bil mar'i ilman an yakhshalloh va kafa bil mar'i jahlan an yu'jaba bi ilmihi." Bir odamning Allohdan qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir. Kishi Allohdan qo'rqyaptimi? Demak, ilmi bor. Allohdan qo'rqyaptimi? Ilmi bor. O'zining ilmi bilan havolanishi esa uning johilligiga kifoyadir. Talibi ilm, ilmda rivojlanib, ilmda o'sib boraveradi, toki o'zini talibi ilm ekanligini e'tirof qilib tursa. Biz hali talibi ilmmiz, biz hali ko'p o'qishimiz kerak desa, ammo men olimman desa, o'shkuni johilligi aniq bo'ladi. Biz ilmda o'saveramiz, modomiki o'zimizni talibi ilm ekanligimizni tan olsak, ilmimiz ko'p emasligini tan olsak, hali ko'p o'qishim kerak degan e'tiqod qalbimizda tursa, demak biz talibi ilmimiz, biz o'syapmiz ilmda. Imom G'azzoliyning so'zlaridan: "Alloh haqidagi ilmning narxi baland, natijalari esa yuksak va go'zaldir." Mana shu xulosalardan bittasi. Alloh haqidagi ilmni narxi baland, lekin natijalari o'shinga yarasha yuksak va go'zaldir. Bir odam ilmizli edi. Kitob o'qiydi, tinimsiz harakatda, ammo ma'siyatda muqim. Xohlaganini yeydi, xohlaganini ichadi. Bu odamda xotirasi kuchli, zakovati mustahkam bo'lgan odam. O'qiganini yaxshi tushunadi, eslab qoladi. Bu odamda qandaydir ilm bor. Ammo bu ilm narxi arzon. Ammo bu ilmning narxi arzon, chunki narxi o'qish, takrorlash, yodlab olish. Shumidi bu ilmning narxi? Demak, narxi arzon ekan. Ammo Allohni sizga tanitadigan ilmni narxi baland bo'ladi. Unga ko'p mehnat qilishni kerak bo'ladi. Agar biz Allohni tanishni xohlasak-u, lekin gunoh ma'siyatlarda ustida turgan bo'lsak, shahvatlarimizdan kecha olmayotgan bo'lsak, bu eshik biz uchun yopiq. Allohni bizga tanitadigan ilmning eshigi bizga yopiq. Agar gunoh ma'siyatdan tiyila olmayotgan bo'lsak, bu eshikka yaqin kirishlik izn berilmaydi. Alloh taoloning nuri bizi qalbimizga berilmaydi, qalbimizga tajalli qilmaydi. Xulosa, shahvatlardan voz kechamiz, jilolaymiz, nafsimizni tozalaymiz. Shundan keyin astagfirullah, qad aflahal mu'minun alladina hum fi salatihim khashi'un walladina hum anil lagvi mu'ridun. Dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Aytdik-ku, nafsni tozalaymiz, nafsni bo'g'amiz, havoi nafsdan qaytaramiz. Shunda Alloh aytayapti, dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Qaysilar? Qaysi mu'minlar? Ular namozlarida qo'rquv va umid bilan bo'yin eguvchi kishilardir. Ular behuda, foydasiz so'z va amallardan yuz o'giruvchi kimsalardir. Lag'vdan o'zini uzoq qilgan. Lag'v nima? Allohdan boshqa hamma narsa lag'v deyiladi. Allohdan boshqa hamma narsa bekarchilik deyiladi. Kechasi uxlamasdan futbol tomosha qilish lag'v. Chunki unda hech qanaqa sizni Allohga yaqin qiladigan ishi yo'qda. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu ish. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu so'z. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu bahs. Demak, hammasi nima ekan? Lag'v, bekarchi narsa ekan.
eşitimi manaqa bo'pti Yevropada. Endi futbol manaqa bo'lar ekan. Oturup bir soat somorda bahs qiladi. Xo'p, bahs tugadi. Mana shu bahsning natijasi sizni Allohga yaqin qildimi? Demak, lag'ov ekan. Men haligi maktabimizning qorovuli Fozil tog'a aytib berdim-a? Xuddi o'shida mana. 100 ga kirgan odam bitta sistema paydo bo'lib yo'qib ketishni ko'rdi. 100 yil yashagan odam sizlarda gapirayotgan gapinglar hammasi bekarchi deyapti-da. Uchinchi nima aytayapti? Kim najot topdi? Namozida qo'rquv umid bilan namoz o'qiydi va lag'ovdan nima qiladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "At-tahuru shatrul iymon." Poklik iymonning yarmidir. Poklik iymonning yarmidir. Poklik deganda biz faqatgina jismoniy poklikni tasavvur qilamiz. Tahorat deganda biz o'sha namoz uchun qilinadigan amal maxsus a'zolarni yuvishlik. Endi İmam G'azzoliy qanday tushungan shu hadisni? İmam G'azzoliy ko'p takrorlayman bu gapimni. İnsonning psixologiyasi haqida, insonning ichki dunyosi haqida eng ko'p va eng to'g'ri gapirgan olim. İmam G'azzoliy mana shu insonning nafsi, ruhoniyati, psixologiyasi haqida buncha ilmga qanday ega bo'ldi? Qaranglar, ajib-da. U kishi o'zini zamonidagi mujtahidlik maqomiga yetadi. Shar'iy ilmlarni mukammal o'rganadi. Ilmni 3 ga bo'ldiga: shariat, tariqat, haqiqat. Shariat ilmini mukammal o'rganib, mujtahid bo'ladida 10 yil tarki dunyo qiladi. Masjiddan chiqmaydi. Dars bermaydi. Faqat o'zini nafsini riyozati bilan shug'ullanadi. E'tikof o'tiradi 10 yil. O, burungi Ramazonlarda o'tganmiz İmam G'azzoliyning darsini eshitib qo'ysanglar bo'ladi tof turib. Mana shu 10 yil o'zini jonini qiynadi. Yaxshi ovqatdan, doimiy uyqudan, ziyofatlardan, odamlarning mazhab-mazhab suhbatlaridan, dunyodan tarki dunyo qilib uzilgandan keyin, nafsini kekirtaydan shunday ushlagandan keyin Alloh bu kishiga boshqalarga ochmagan ilmni ochdi. Insonning shaxsiyati, ruhiyati haqidagi ilmni mana shu kishiga berdi. Jonini qiynodini oldi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu vafotini oldida Usmon ibn Affon kirdi ziyoratiga. Faloncha yil oyligingizni olmadingiz davlatdan, shu davlatingizni oyligingizni oling deganida, men ketyapman dunyodan deydi. Ha, qizlaringizga qoladi desa, ha, qizlarimga faqirlik yetishdan qo'rqasizmi? Men qizlarimga o'rgatib qo'yganman, har kecha Voqiya surasini o'qisa ularga faqirlik yetmaydi degan hadisni eshitgansizlar. Har kuni Voqiyani bir oy o'qigansizlar. Bir yil o'qigansizlar. Qarasiz, kamchilik tugamayapti. Keyin shu hadis zaifroq shakli. Chotta bir yil o'qisak ham umumiyatda faqirlik nima? Siz Alloh taolo sizni hamma dunyodagi g'amlaringizni o'zini zimmasiga olib qo'yishlikni shu Voqiya surasini o'qish qo'yishlik bilanla bo'lib ketadi deb o'ylaydingizmi? Voqiyani xotiningiz kunda o'qiydi, siz ko'chada yuribsiz mazhab-mazhab lag'v bilan. Unaqa bo'lmaydi, birodar. Alloh taolo qalbingizga sakinat, xotirjamlik tushirishini xohlayapsizmi? Bu jonni qiynash kerak. Bu jonni tozalash kerak. Bu jonni nima qilish kerak? Mehnatga solish kerak. Mana duoni 10 ming marta o'qisa kambag'allik ketadi, qarzidan qutuladi, faqat duo qiladi o'tirib olib. Bir oy chiqmasdan duo qiladi, lekin televizorni ko'radi. Telefonda yotadi. Mazhab-mazhab ishlarni qiladi. Gunoh ma'siyatdan chiqmaydi, duoda qilaveradi. Endi tushunyapsizlarmi nimaga bizning duolarimiz ijob bo'lmayapti? Xullas, jonni qiynaysiz. Xolamaydigan ishga majbur qilasiz, shariat buyurgan ishlarga keyin kutasiz. İmam G'azzoliy mana shu hadisni sharhida aytadiki, poklik to'rt xil bo'ladi. Poklik iymonning yarmi dedi payg'ambarimiz. Birinchi daraja, jasadingni pok saqlaysan. Najosatdan, nopok narsalardan. Mo'min moddiy ma'noda pokiza bo'ladi, jasadi toza bo'ladi. Ikkinchi ma'nosi, a'zolaringni gunoh ma'siyatdan saqlaysan. Ko'zingni, tilingni, oyoq qo'lingni. Poklik iymonning yarmida ikkinchi ma'nosi shu. Uchinchisi, axloqingni toza qilasan. Yomon huquqlardan, kibrdan, hasaddan, ginakuduratdan, g'azabdan, g'iybatdan. To'rtinchisi,
Allah'tan başka hemme narsani kalbinden çıkarıp taşlaysan. Kalbinde fakat Allah boladı. At-tahuru şatrul iman. Poklik imanın yarımı değildi. Müslümanda cesadı toza boladı. Azalar günahlardan toza boladı. Ahlakı toza boladı. Hem de kalbi toza boladı. Kalp Allah Ta'ala nazar kıladırken bizning azayımız. Allah Ta'ala sırada surat ilerge, cesetler ilerge karamaydı. Lekin kalpler ilerge karaydı, ameller ilerge karaydı dedi. Bir adam Kabe'ni tavaf kılarken dua kılıyordu. Ey Allah, menden razı mısın? Şunda hali adam arkasında gelirken bir kişi, ey birader, Rabbiz sizden razı buluş için siz hem Rabbizden razı mısınız dedi. Haligi duo qilgan odam siz kimsiz deb so'radi. Orqada turgan odam men Muhammad ibn Idrisman dedi. Kim edi bu kishi? Imom Shofiy edi. U kishi qanday qilib Allohdan men rozi bo'laman? Axir men uni roziligini istab yurgan bo'lsam dedi. Imom Shofiy javob berdi. Ne'matga xursand bo'lganingdek, musibatga ham xursand bo'layotgan bo'lsang, demak sen Robbingdan rozi ekansan. Xursandchilik kelganda alhamdulillah, alhamdulillah deb rozi bo'ldingiz. Endi ozgina musibat kelib qolsa, jazavaga tushayotgan bo'lsangiz, demak siz Allohdan rozi emassiz, demak Alloh ham sizdan rozi emas. Bizni shikoyat qilmagan kunimiz yo'q-a? Hayotdan norozi bo'lmagan kunimiz deyarli yo'q. Albatta nimadandir norozi bo'lib turamiz. Imom G'azzoliy aytdi-ku, Allohni tanishga olib boradigan ilmni narxi juda baland, qimmat bu ilm, lekin natijasi yuksak va oliydir. Narx juda ham baland birodarlar, ammo o'sha narxni to'lay olsak, mukofot shunga yarasha bo'ladi. Hamma shahvatlarni tashaymiz oyog'imizni tagiga. Aytamizki, Parvardigor, yolg'iz o'zing meni maqsadimsan. Meni yolg'iz talabim seni roziliging. Umumiy g'oyani tushundinglar-a, birodarlar? Jonni qiynash kerak ekan. Ko'zni tiyish kerak ekan. Tilni tiyish kerak ekan. Sunnatni o'qish kerak ekan. Tasbihni aytishni kerak ekan. Qalb faqat Alloh bilan ovora bo'lishi kerak. Shunda inni ko'rasiz. Jahid tushahid. Joningni qiyna ibodat bilan, shariat bilan. Shundan keyin ko'rasan. Alloh taolo Qur'onda aytadi: Astaydu billah. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Albatta Alloh mu'minlarning jonlarini va mollarini sotib oldi. Nimani barobariga? Jannat barobariga. Juda ko'p oyatlarda mollari va jonlari bilan kurashadilar deydi. Bu oyatda jon moldan avval aytildi. Ayting, agar sarf qilishlik kerak bo'lsa, pulni sarf qilishlik osonmi, jonni sarf qilishlik osonmi? Molni sarflash albatta nafsni sarflashdan oson bo'ladi. Shuning uchun inson yengilini qilishlikka harakat qiladi, lekin ikkalasini ham qila oladi inson. Bitta mana shu oyatda nafs moldan avval zikr qilindi. Asl narsa shu. Nafs moldan qimmat turadigan narsa. Shuning uchun eng katta sahovat qaysi sahovat desa, mol sarf qilinayotgan sahovat emas. Jon nafs qilinayotgan sahovat. Nafs bilan qilinayotgan. Hasharga aytadi: "Akangiz, ukangiz, qarindoshingiz. Shunda kelib o'z ishlashingiz bu nafsning sahovati bo'ladi. Mardikoy zo bozorga borib turib, o'sha 2000 so'm qo'liga pul berasiz, kechgacha ishlaysan desa, olib kelib qo'yasiz. Aka, meni jini ishlarim ko'p edi. Undan tashqari bu yerga kelsam ham ko'p ham ishga yaramayman men. Undan ko'ra mana ishni qiladigan ikkita odamni olib keldim deysizda, zo'r ish qilgan bo'lasiz. Shunda sizni hasharga aytgan odam uchun o'zini turgani yaxshimidi, ishlamasa ham? Yoki mardikorni olib kelib qo'ygani yaxshimidi? Sizning yuziga shunaqa qilishdi. Qasmisi yaxshi edi sizga? U sizni qadrlagani uchun keldi-da. Muhimi keldi, ishini tashab keldi. Sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini ajrata oladi. Sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini topib keladi. Bir odam o'zini qandaydir ilmiy sohasida professor bo'lmoqchi.
erişmoqchi xolos shu martabaga. Ammo u maqsadiga olib boradigan hech narsani qilmaydi. Uyquni kanda qilmaydi. Doim o'yin kulgi, ulfatlar bilan oshg'ish, bemaza gap so'zlar, suhbatlar, telefon, o'yin kulgi. Maqsad nima edi? Professor bo'lish edi. Ammo professorlikka olib boradigan bironta ishni qilmadi. Bu professor bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bularni hammasini tashlaydi. Keragicha uxlaydi, keragicha yeydi. Ulfatlardan voz kechadi, kayf safodan voz kechadi, jonni qiynaydigan professor bo'ladi. To'g'rimi? Dunyodagi bitta martabaga erishishlik uchun shuncha mehnat qilish kerak bo'lsa, Al-Malikul Muqtadir bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning huzurida bir maqomga, martabaga erishishlik uchun qancha mehnat qilishimiz kerak? Dunyoda sportmenlar kattaroq bir chempionatga, turnirga qatnashganda uydan olib ketadi. Bir oy, ikki oy xotiniga ko'rsatmaydi. Bola chaqasiga ko'rsatmaydi. Faqat fikr, zikr nima bo'lsin, trenirovkada bo'lsin deydi. Bitta medalga ega bo'lishi uchun, chempion degan bir unvon uchun. Endi Allohning huzurida martabangiz baland bo'lishini xolasiz, joningizni qiynashingiz kerak emasmi? O'shada faqat duo qilamiz, bu yerda hayot bobbagida ketaveradi. Yo, birodar. Seni uyingda faqirlik tugamaydi. Seni uyingda baraka bo'lmaydi. Joningni qiynamaguningcha. Mehnat qilish kerak. Bu martabani narxi baland. Hamma rag'bat xohish istaklarni oyog'imizdagi tashlaymiz, vaqtimizni hammasini Allohga sarflaymiz, shunda shu martabaga erishamiz. Ey sayyidim, moldan zakot qancha beriladi dedi. Uni sayyidi javob berdi. Sizlardami, bizdami dedi. Bu kishi so'rayapti, ey sayyidim, sizlarda degani nimasi-yu, bizda degani nimasi? Sayyidi javob berdi ustozi. Sizlarda molning 40dan biri zakot qilib beriladi. Bizda esa, bizda banda o'zi ham, uni moli ham sayyidiniki bo'ladi dedi. Aytdi-yu, Alloh jannatni sotdi ularga dedi. Nimani evaziga? Nafsini va molini sarf qilishni evaziga. Allohga topshirasiz o'zingizni, qarab turasiz. Molingiz, kuch-quvvatingiz, vaqtingiz, imkoniyatingiz, o'y-fikringiz hamma-hammasini Allohniki deb bilishingiz kerak bo'ladi. Imom G'azali aytdi, Allohni tanitadigan ilmning narxi baland, lekin shunga yarasha natijasi ham yuksak, go'zal bo'ladi. Agar faqatgina Alloh taoloni amru nahisini, dalillarini, qoida usullarini, ya'ni shariy ilmlarni o'rgansang, bilsang, hamma savolga javob beradigan darajada bir olim bo'lsang-u, ammo harom xarishdan o'zingni to'xtatmayotgan bo'lsang, nafsini majbur qilmayotgan bo'lsang, Allohning bir hukmiga, oldingdan bir ayol o'tib ketayotganda ko'zingni to'ldirib oxirigacha tikilib turgan bo'lsang, bu juda ham bir g'arib holat. Sen Allohning buyruqlari haqidagi ilmda o'rganibsan, lekin Allohning o'zi haqidagi ilmdan g'ofil qopsan. Shuning uchun, birodar, agar Allohga osiy bo'layotgan bo'lsang, Allohni hali tanimabsan. Qilgan gunohingni kichkinaligiga qarama. Kimga jur'at qilib gunoh qilayotganingga qara. Agar Allohni rost ekanligiga taniganingda gunoh qilgan uyalar eding. Mana birodarlar, payg'ambarimiz aytadilar, "Kafa bil mar'i ilman an yakhshalloh." Kishining Allohdan qo'rqmoqligi, ya'ni qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir. Natijalari yuksak va go'zaldir. Mana siz nafsingizni qo'lingizdan kelgancha majbur qildingiz mana ishlarga. Nafsni jilovladingiz, ko'zni tiydingiz, quloqni tiydingiz, g'ibatdan tiyildingiz, o'zingiz majburladingiz. Endi o'sayotganingizni qadam bilasiz. Yaxshi savol. Endi belgisichi? Inson buni qanday his qiladi? O'zini yuksalayotganligini qanday his qiladi? Bitta misoli bor. Agar sen dunyo parast odam bilan o'tirib qolsang, uni tubanligini ko'rasan. Aqlini kaltaligini, bema'ni narsalar bilan ovora bo'lib qolganini ko'rasan, xudbinligini ko'rasan. U odam bilan o'tirishni xohlamaysan, tubanligini ko'rishni boshlaysan. Yomon ko'p gapiradi mana shu odam deysiz. Bir yil burun sizdan shunaqa edingiz. Teppa-teng aytishar edingiz. Teppa-teng futbolda bahs qilar edingiz. Teppa-teng siyosatda tortishar edingiz. Bunday o'ylab qarasangiz, u bari nima ekan? Ke qo'y,
eşittiniz mi? Yok, eşitmedim, ne kereyimiz. Ayşe anamız raziyallahu anh'ını bana hadisatul ifkide zinada ayıplaştı münafıklar. Müslümanlar da ortasında bir ay gap tarqa yürüdü. Şunda Abu Ayyub Ansari üyü gekirgeni de Ummu Ayyub ayttı ki Abu Ayyub adamlar Ayşe bilen Safvan hakkında gapirirken gap da eşittiniz mi? Yani şöyle zina akıl diyen gap tarqa koyanı da. Tohta dedi. Tohta. Sen şu işti kılar mıydın dedi. Ayalıya. Yok, kımastım dedi. Men şu işti kılar mıydım dedi. Allah saklasın dedi. Ayşe senden yakşı. Safvan benden yakşı dedi. Ana biraderler, Allah Teala şunu ayetti. Mu'minler şunu dedi, işte bu mas mıdır dedi bana Nur suresi de. Köçeden geldiniz, işittiniz mi dedesi? Tohta hatın, menge kereyemiz şu hazır. Yo menge kereyemiz, koy yapırmayı koy or. Menge tek işliği olmasa yapırmayı koy or. Allah'ını tanıtadigan ilimle alış için itaatta buluş, mihnet, infak, sarf lazım buladı. Al-imanu iffatun anil matami'i, iffatun anil maharimi. İman nima? İman ta'malardan iffatli buluş, men kılıngan narsalardan iffatli buluş. Ta'madan uzaksan, günahtan uzaksan. Umar al-Khattab raziyallahu anhu halife obdurarken, safarlarını burada, ana şu sahrada koy hayda yürgen çöpange düş geldi. Meşgul kısa. Haligi çöpanını bir sınaşlık için koyulardan bittersi menge satmıyorsan mı dedi. Koyular menekemez, koyular sayyidim eke dedi. Sata olur, pulunu alasan, koydu ölüp kaldı deysen, ya böyle yep getti deysen dedi. Haligi çöpan aittı. Vallahi menge pul cüdeyem zarar hazır. Eğer böyle yep getti desem, sayyidim ham işanadı. Ama Allah çi dedi. Hiç kim gibi bildirmezden şu $1000 da çıkarıp aldınız ortadan. Hiç kim bilmedi yorgan yapırken izi. Kim bilip oturup da ayetin. Hiç kim bilmedi. Raspiski ağanı yok. Diktafongi yazı ağanı yok. Siz bilen Allah ortasındaki sır. Şunda Allah'dan korkup avarıp bir alı yapsın mı? Mübarek olsun. İmanınız bereket. Ben aşı imanını cevharı imanda aslı. Mumaradan şunu bir adı kete aradı. Bu fakat mumalar da ortasında buladı işte Nuri. Muzaharaba gel biznes kılasız. Bura $10,000 verdiniz, biznes kıldınız da payda bulmadı diyoruz. O kadar mı buladı o? Onun için muzaharaba fakat ikide mumun ortasında buladı gen muamele. Allah'dan korkmayan adam bile muzaharaba kıba mıydı? Muzaharabanın pulu küyüp geçse mehnet kıyan. Şimdi ise tölen miydi? Pul diye geçse pulu küyüp kalı orada. O fakat ikide mumun ortasında buladı o. Allah'ın emrinde müstakim bulgen kişi yine imanlı lezzetini tatıydı. O barı bir adı da meze kıradı. Çünkü şeytan nümedi yatıldı. Bir iki yüzünü akı aldı yatıldı. Kanan bile verdi mi dese verdi deysen sana oturamadı dediydi. Şunda 200 diye mamasından 1000 de o barı verdiyiz. Meze kılasız. Nüme kala aldıyız nefsizi. Şunda yenge aldıyız, sindir aldıyız. Demek Allah'ın emri de müstakim bugün bende yine imanda lezzetini tatalıydı. Şimdi Allah'a ikibal kılmayan adam bu imanda lezzetini mekanı yine tatımıydı. İmam Cüneyt'ten soruldu. Allah'ın velisi kim? Allah'ın dostu. O su dostu yürüp getirdiğin ya ki havanı basıp basıp tevge kötülüp getirdiğin adam mı? İmam Cüneyt cevap verdi. Sen onu emir ve nahi üsulde tapasan. Bana şu insan hakiki velidir. Farzını başaradı, günahdan tiyiladı. Dünya ilimlerini öğretiyordun. Camiyeler tolu yatıptı buradalar. Fizikini, matematikini, başka ilimlerini. Bana şöyle öğretiyken dünyavi ilimleri eğer insan haklısa onge Allah nesnet ediyordun. İlim buladı. Yeryüzündeki her bitti ilim insange Allah'ın tanıdığı bir eşiği buluşu mümkün. Elbette buna sana maşallah talib ilim haklıyken bulsa. Allah'ın buyrukları hakkıdaki ilim hem şuraya muhtaç buladı. Madrasaya, muallimge, tekrarlaşge, sınavge, imtihange. Onların neticesi miyede kaladı. Kulasa, insan bir nesnenin haramlığını bilip durup hem kılıyken bulsa, bu adam Allah'ın emrini tanıptı, lakin Allah'ını tanımaptı.
Agar bir banda Allohni buyruqlarini tanib turib, o'sha gunohni qilayotgan bo'lsa, shariatni hukmlardan xabardor bo'ldi, lekin Allohning kimligidan xabardor bo'lmadi. Alloh azza va jalla barchalarimizni shariatni ham, tariqatni ham, haqiqatni ham ilmini o'rganib, solih bandalarni qilishligini so'raymiz.